Uzun bir sebebi koptu gelişmesi için Taraklıyor Mezonu gazetesini Kelgan tajribali ustozlar, tajribali jurnalistlar bilan yuzma-yuz muloqotni tashkil etib, kun ko'rinib yaratganingiz uchun sizga tashakkur bildiramiz. To'g'risi, aslida men 4-5 sinfga qadar jurnalistman, harbiy bo'lish istagida katta bo'lganman, chunki akam harbiy va harbiy mashqlarda to'g'ragan. Shu orada she'rlar ham yozib turardim. Lekin 1985-yilda Mani fikrim o'zgardi va jurnalist bo'lishni maqsad qildim. Bunda albatta tajribali ustozlarimizdan biri sabab bo'lgan. 85-yilda Lenin Ushkin gazetasi tomonidan har doim bo'lsa quyosh tanlovi e'lon qilindi va bu tanlovda ishtirok etish ishtiyoqida qatnashdim, lekin otam bitta shart qo'ydi. Agar sen mikrofon 3 bolda. Agar sen o'zining hisobingda yozilgan daladagi 2 egati yagarasini ko'tarsak, sen tarafdan qatnashasan deb shart qo'ydilar. Bo'pti deb, ertalab tong saharda terda turdim, soat 7 qadar shu odamni buyrug'ini bajarib, topshirig'ini bajarib shaharga otlandim. Soati 9:30 da kelib qoldim. Ungacha tanlov boshlangan edi. Shunda tanlovga chiqqanlarni kuzatyapman. Men esa daladan kelib, sochlarim patilar, o'zimgina kiyindaman. Davraga chiqishga biroz iymandim. Va 1 soat, 1.5 soat o'tganiga qaramasdan she'rimni o'qib bermadim. Shunda uzun bo'yli, ozg'in bir kishi yonimga keldi. "Sen nima uchun kelgansan?" deb so'radi. Men aytdimki, "She'r aytish uchun kelganman." Qara she'rlaring, esidan chiqib qolib, daftar tashlab kelganman dedi. Yelkamdan shunday ushlab chiqdi-da, davraga menga berdi. O'shanda mikrofoni yo'q edi manimcha. "Aytish she'ring" dedi. Shunda bitta she'rimni aytdim. "Oppoq qizim der oyim, tinglasa gar har so'zim. Uyatdan egaman bosh, chunki qoraman o'zim." Shu she'rim bilan har doim bo'lsin quyosh tanlovida g'olib bo'ldim. Shu va Ulug'bek Mamatovning she'rim Lenin Ushkin gazetasida chop etildi. Keyin o'sha davrada sekingina so'radim. "Mana davraga olib chiqqan haligi kishi kim edi?" deganda, u kishi Abdusayit Kechimov, jurnalist dedi. Shundan keyin Aksayit akani ancha yillar ko'rmadim, faqatgina televizorda ko'rardim-da. 91-96 yilda sirtqi bo'limni tugatdim. Bu orada men shu yerda aytib o'tay, Lenin Ushkin gazetasi o'sha tanlovda g'olib bo'lganim, demak 5-chi sinfda o'qirdim, 11 yoshda edi. Demak, o'sha paytda men birinchi yutug'im edi. Jurnalistikani tugatgan davrimda ham Toshkentga necha marta qaytmadim, lekin men ustozni oldlarida qaysi yutug'im bilan boraman, qaysi maqolam bilan boraman deb iymandim. Lekin oradan 15 yil o'tgandan keyin kursdoshimizni yordam bilan Aksayit aka bilan ko'rishganman. Shuni aytmoqchi edim, bugungi kunda qanday tanqidiy, tahliliy material yozayotgan bo'lsam ham ustozni borib kuzatib turgan bo'lishlari mumkin degan tuyg'u bilan oxirigacha o'zimni sal shoshqaloq bo'lsam ham erinmay qayta qayta o'qib shuni yoritishga harakat qilaman. Endi gazetamiz to'g'risiga keladigan bo'lsam, Buxoro yoshlari gazetasi 2001-yildan buyon chop etib kelinadi. Gazetamiz tarmoq gazetasi, ya'ni Yoshlar ittifoqi tomonidan tashkil etilgan muassasimiz bilan hamkorlikda ishlaymiz. Gazetamiz 2013-yildan buyon rayonda chop etib kelinyapti.
Nizomga ko'ra aslida 4 sahifa, lekin biz nizomni buzganimizda 8 betdan 16 sahifagacha cho'p etib beramiz. Gazetamizni tirajini aytmayman. Lekin Mart oyidan boshlab Xudo xolasa yoshlar ittifoqining tashabbusi bilan 2000 nusxa qo'shimcha chop etiladi va yoshlarga bepul tarqatiladi. Davlat tashkilotlari, turli ishlab chiqarish korxonalari bilan shartnomalashdik. Ular bizga homila qilishadi va biz gazeta formalariga bepul gazetalarni yetkazamiz.